Bilaman, men uning tengi emasdim. Lekin sevdim tengsiz muhabbat bilan. Hijron tullarida bor edi qasdim. Men uni o'qidim yoniq dard bilan. Qachondir yurakka jazillab bosgan ishq edi quyoshning tosh uzra yo'li. Bilaman, men unga hech kim emasman. U menga Tangrining uzalgan qo'li. Na yog'du bo'laldim, na oyman to'lgan. Shamollar poyida o'ynagan xasman. Yomg'irlar qo'lida titrab ezilgan bir xazon barkichalik sevilgan masman. Bilaman, u menga taqdir etmagan. Umidlar haqqiga umrimni qo'ydim. O'z bag'rini o'ygan shamday alamli jimgina yondim u. Jimgina kuydim. Bilaman, ismi oq, jismi qoralar bir ma'sum sevgimning dilini yedi. Ming emas, million yil kutganimda ham u meni baribir tan olmas edi. Bilaman, hammasini endi bilaman. Meni barbod qilgan shu ishqqa qasam, Xudo haqqi sevdim. Xudo haqqi kam. Uni deb qanchalar to'kilgan bo'lsam. Muallif Zebo Mirzo.